Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. Bugun ham Nodira xonni koreys do'konidamiz. Birinchi etajda. Bunga qarang. Charchamaydi bu sira. Ey. Bugun ham bir yangiliklarni o'ylab topibdi. Nima yangilik ekan? Bir ko'raylik qani. Nima ishlatib o'tiribdi endi bu? Assalomu alaykum. Xo'p, bilasalatga Ammo keling. o'tirdingizmi 8-martni? Rahmat. Подарка lar oldim, Hamma avang. sovg'a berdingiz, o'zingiz ham oldingiz. Berdim, avang. Подарка larimiz ham oz qoldi. 8 yanvarda qo'ydik подарка lar 15 yanvardan ko'chirdim. Gilasalabga keyin. Ishi YouTube ham qo'yasiz, Instagram ham qo'yasiz-ku videolarimni. Shularni kimda kim agarda Instagramda profili bo'lsa, Nodira Brand Shop pastda отметка etib qoldiramiz. Shunga qo'shilib qo'yinglar. Har 5 kun, har juma kuni o'yin o'ynaymiz. Instagramda прямой da ishining рубашка lar bormi, брюк lar bormi, подарка ga qo'yaman. Uni o'yin nechik o'yinligini Instagramda istoriyada aytaman. Прямой da. Yana новость lar yangilik aytsam deb o'ylanib o'tirverdim. Yana bir plyus tarafi, брюк larimni arzonlattirib tashladim. Oho, necha? 130 ga tushirib tashladim. 130. 140 ga tushirib tashladim. 200liklarimni 140 ga tushirib tashladim, 180liklarimni 130 ga tushirib tashladim. Qo'shimcha и плюс подарка. Yo'q, подарка si bor, обязательно подарка si bor 15 nadon. Keyin yana nima deb tushuntirsam ekan sizga. Lekin обязательно Instagramga profilimga qo'shilib qo'ysinlar, layk bosib, kommentariya yozib. Keyin Gulasal qarang, bu sizni YouTube'dagi sizni obunachilaringiz borku, dummalar desa ekanlar, hammasini SMSini birma-bir o'qib o'tirdim. Bir sam negativ yozmagan, lekin Instagramimizdagilar bor, Instagramda bir ikki bor negativchilar, lekin YouTube'imizdagilar hammasi ko'ngli oq, bir avning odamlar ekan, butun yaxshi gaplar yozganlar. Shu uchun ham men ularga YouTube'dagi obunachilarimizga скидка qo'yib berdim. Mani qarang, Gulasal aka, Nodira Brand Shop Instagramim bor, profilim bor. Nodira Brand Shop deb yozib, hozir past отметка aytamiz. Shunga подписаться bosib, like bosib kelgan klientlarimga, direktda yozib kelgan klientlarimga брюк larni boku, 100 mingdan, 120 mingdan, 130 mingdan berib beraman. 200liklarni 130 ga tushirdim. 150liklarni 100 mingga tushirdim. Молодец. Keyin 80 mingga tushirib tashladim. Ohoy. Lekin qarang, YouTube'ingizdagi obunachilaringiz mani Instagramimga like bosib, Nodira Brand Shop profilimga kirib, like bosib, direktimga SMS yozib kelgan qizlarga 80 mingdan berib beraman. Молодец. Azizlar, bahorgi chalurlar bular hammasi. Hammasi bahorgi toza, ina buning yubkalarim ham bor. Zo'r. Keyin Keyin подарка плюс. Подарка ham bor. Keyin qarang, Gulasal aka, har juma kuni Nodira Brand Shop profilimda o'yin o'ynaymiz. Masalan, yana son topishmoqmi, ism topishmoqmi, o'yin o'ynaymiz прямой da. Shu прямой da o'ynagan klientlarimizga, utgan obunachimizga ya брюк подарка ataman, ya рубашка подарка ataman, ya futbolka подарка ataman. Har juma kuni 3 подарка qo'yaman. Zo'r. Lekin Nodira Brand Shopga qo'shilib kelgan obunachilarimizga. Yana bir gapingiz bor edi sizni. Agar ishi Nodira Koreys bozor подвал dagi chap tarafdagi do'konimizga birinchi kelgan klientimizga плюс Buni Sovg'a. Instagramimizga qo'yib berasiz. Biz videoga oldik, bergan подарка larimizni 3 odamga berdik, 3 kun berdik. Endi bo'lar shu endi, lekin 3 kun berdik. Birinchi kelgan Haqiqatdan bor edi, lekin birinchi kelgan. Birinchi kelgani 3 kun 3 qizimizga berdik. Birinchisi bir ulug'roq yoshli ayolimiz keldi. Navro'zga qarab ham bir qo'ying shuni. Bo'ldi. 15 kundan keyin qo'yib beraman. Yana 3 kun. Молодец. 3 kun birinchi kelgan klientimizga, qizimizga xohlagan vajini рубашка, koftami, брюк mi berib beramiz подарка ga. Lekin bu qizimiz ham обязательно Instagram profilimizga qo'shilgan bo'lishi kerak Gulasalabga. Nodira Brand Shop Instagramimizga. Qani endi pullarini bir-bir aytib o'tsak. Nechadan bularimiz? Birinchi go'nakingiz. Go'nak bu. Endi bular 200 ming so'm tushirib tashladim. Bir dona qoldi. Soni dim kam qoldi. Buni ham 200 ga tushirib tashladim. Bundan ham bir ikkisi, uchisi qoldi. Ko'p emas. Bularimiz ne? Bularni 220 ga tushirib tashladim. 2 donasi qoldi. 2-3 kun tovara ketaman. Bularni hammasini скидка bahoda yana biladi o'zi qizlaringiz. Kelib baho so'rab ketib, olib ketib ham turibdilar. Bular ichki bu to'rtisi. Ey, bularni ham oling, ey, 230 ga tushirib tashladim. 220 bering. 220. Yaxshi, oling. Ana bu. 220. Keyin bu yerda bahorgi koftalar bor ekan, qatori bilan. Bularni necha deysiz? Mana tigroyni. Bular 200 dan edi, 180 ga tushirib. Bu safar hozir boqing, 150 ga tushirib tashladim. Oho, 150 ni zo'r. Pastindagi ne? Bular go'nakimiz, bulardan ham soni oz qoldi. Bu trenddagi bir цвет imizdan ham. Buni o'zini krossovkalar bilan eldini ochib, ondatib ham kiysa bo'ladi, ichine futbolkalar bilan. Buni o'zi 280, 250 ga tushirib. Hozir men buni 200 ga tushirdim. Zo'r gap. 200, qizlar, 200. Dahshat. Bu go'nak xili. O kofta yaptı bunda. Toza. Kostyum брюк larni 200 mingga tushirib tashladim. Zo'r. Ham kostyum, ham yubkasi, qarang, gilasalabga. Zo'r. Bu 350 lik kostyum yubka bu. Men buni 200 mingga tushirib tashladim. Bir Zo'r. koftani pulina. Zo'r. Hozir yubkasini o'zini shu pul oladilar. Men ham kostyum, ham yubkasini 200 ga tushirdim. Молодец. Keyin bu tepadagilar ha. Qaysilar? Tepada bunda eldini imana замок. Bularmi? Yo'q, imanda. Bumi? Ha. A, bu 120 ga tushirdim uni. Bir dona qoldi Yanında undan. qizil o'z gapdang. Ko'p Qizil. bundan. Avon buni Neden? boqing, Qo'shira. 5 xil расцветка si bor. Toza yine bahor. Gilasalabga чисто yubka, buni o'zini ham yana qarang. Bundan banana маечка lar, futbolkalar bilan kiyiladi. Bular чисто Pekin Fabric 250 lik 150 ga tushirdim. Zo'r. Modaga qarang. Dim modasi xo'shroq, emini цвет ham bor buni. Zo'rlan ikkalasan. Nereden tapasiz buni? Ha, Gilasalabga emini vajlarimiz ham keldi toza. Buni ham har xil цвет i bor. Ina, бёдра dan beklab turadi. Iriroq Necha bular? xotin qizlarimiz uchun ham zo'r. Ey, bularni bahosini necha desam ekan? 180 ga oling, 130 ga tushirdim. Zo'r. Gullilari bor ekan, ey. Avon. Keyin orqani цвет ini ham ko'rsatchak edim sizga. Ko'rsating. Ining. Бордовый ni цвет i. Qarang. Oho. Bu бордовый imizni цвет i bormi? Yukka narsa модный o'zi, qizlar biladi buni. Ining. Hozir shunday moda bo'pti. Avon ichidan маечка lar, futbolkalar bilan, брюк lar bilan, uzun прямой fransuz go'naklarimiz ustidan ham krossovka bilan kiyib ketaveradilar. Bo'ldi. Dim zo'r vaj. Lekin Gulasalabga bu aksiyalarimiz faqat sizni obunachilaringiz uchun. Keyin qarang, bu kostyumimiz bor, ining ремень i bilan. Ining bundan ham bu rasmiyda. Buni 350 sotganman, чисто original narsa. Hozir buni men 180 ga tushirdim. Zo'r. Undan 2 donasi qoldi o'zi. Keyin bunda кожа kostyum gapdang. Bu 550 lik, buni 250 ga tushirib tashladim. Bir dona qoldi, lekin uni размер i qoldi. Zo'r. Tepadagilar ne? 150 ming, 140 ming, 130, 120 ming. Ishqilib 130 da 100 o'tmaydi ming, 100 ming. Ava. Gulasalabga lekin Instagramima подписаться bo'lib, like bosib, istoriyalarimizni erinmay ko'rgan qizlarimizga har juma kuni обязательный подарка m bor. Молодец. Yodlaringizdan chiqmas, har juma kuni o'yin o'ynaymiz. Hozir pastda отметка etamiz. Ham Nadira akani telefon nomerini qo'yamiz. Avang. Batafsil ma'lumot telefon orqali. Ham отметка etamiz Nadira Brand Shop Instagram profilimizni. Bugun 10 mart, bu aksiyamiz ertaga 11 martdan boshlanadi. Bugun xudo xohlasa YouTube'ga qo'ysangiz, ertaga 11 mart ayam bugundan подписаться boshlanglar. 5 kun keyin o'yin o'ynaymiz. 3 подарка miz qo'yilgan. Azizlar, boshladik esa. Tezlashamiz. Bo'ldi. Aktiv bo'lamiz. Qolamiz hammani Avon. telefonda, kelaveradilar shu yerga telefonlashib. Avon.